Barchangizga assalomu alaykum, hurmatli React dasturchilari. Bugungi darsimiz React Lifecycle'larga bag'ishlanadi. Darsga tayyormisiz? Qanunda ko'p kutirmasdan boshlay qolaylik. 9-sini aytadigan bo'lsam, React Lifecycle deganda men faqat component did mount degan funksiyani tushunardim. Agar siz bu darsni birinchi marta ko'rayotgan bo'lsangiz, component did mount nima ekanligini bilmasligingiz mumkin. Lekin vaqti kelib bu videoni yana boshqatdan ko'rib qolsangiz, component did mount haqida aytayotgan gapimni tushunasiz. Keling endi darsimizni davom etsak bo'ladi. React Lifecycle bu nima o'zi? React Lifecycle bu Reactning hayot sikllari, ya'ni Reactning komponentasi yaratilishi, uni o'zgartirilishi va uni bekor qilinishi, ya'ni o'chirilishi jarayonlarining ketma-ketligi. React Lifecycle shu narsa. Keling buni so'zma-so'z tushuntirib beraman. React Lifecycle bu siz yaratmoqchi bo'lgan, ya'ni siz yaratayotgan komponentingizning yaratilayotgan, ya'ni mounting holatida, o'zgartirilganda, update bo'lgan holatida va yo'q qilinganda unmount, ya'ni sodir bo'lgan jarayon, funksiyalar ketma-ketligi. Xo'p, buni nima deb tushunishimiz kerak? Ya'ni biz komponentimizni yaratayotgan paytda render degan funksiyaning ishlashi va render degan funksiyadan keyin component did mount degan funksiyaning ishlashi ketma-ketligi. Aynan shular jarayonning ketma-ketligi hisoblanadi. Keling, endi biz React Lifecycle nechta bo'limga bo'linishi haqida bilib olaylik. Bizda Lifecycle asosan 3 bo'limga bo'linadi. Bu mounting, updating va unmounting, ya'ni yaratilish, o'zgartirilish va bekor qilinish, ya'ni yo'q qilinish. Constructor, render va component did mount bu mounting holatiga kiradi. Ya'ni bu 3 funksiya mounting, ya'ni komponentingiz yaratilayotgan paytda ishlaydigan 3 funksiya. Update holatda. Update holati qanday holat? Bu state o'zgarganda yoki komponentingizga keladigan props o'zgargan holati bu updating holati hisoblanadi. Bunda render funksiya birinchi ishlaydi va undan keyin component did update funksiyasi ishlaydi. 3-chi holat bu unmount. Bu juda ko'p foydalanadigan lifecycle'lardan bittasi hisoblanadi. Bu siz komponentingizni bekor qilayotgan paytda ishlatiladigan funksiya, ya'ni siz komponentingizni o'chirib yuborayotgan paytda chaqiriladigan funksiya. Bu funksiyada ko'p yaxshi narsalarni qilsa bo'ladi. Siz bu yerda ketayotgan ortiqcha zaproslarni to'xtatishingiz mumkin yoki event listener bo'lgan listenerlarni to'xtatishingiz mumkin yoki Redux'dagi subscribe'larni to'xtatishingiz mumkin. Aynan bu yerda component will unmount juda asqotadi. Keling endi buni kodda ko'rishga harakat qilaylik. Darsimizning oxirgi kodini doimgidek GoCodingGo deb YouTube'ga qo'yib bergan holatda oxirgi videoga kiramiz va oxirgi videoning eng tagidagi barchangizga assalomu alaykum. Oxirgi videoning eng tagidagi tikkaga bosamiz finish kod. Endi bundan chiqib ketishim mumkin. Buni ochgandan keyin doimgidek aytganimdek oxirga birinchiga qo'yamiz. Mana 21-chi darsmi? 21-chi birinchiga bosamiz. Default holatda 19-chi turgan darsimizni beradi, single source of truth'ni. Agar siz bu yerdan yuklab olsangiz, bo'lmasa download zip qilib yuklab olishingiz mumkin. Download zipni bosish orqali. Bizda app komponenta bor. App komponentdan ichida ko'rgan bo'lsangiz, mana state, handle delete, handle reset, handle increment va render degan funksiyamiz bor, to'g'rimi? Boya aytib o'tganimdek, birinchi ishlash kerak bo'lgan narsa bu constructor edi, to'g'rimi? Sizmada boya ko'rsatgandim. Buning uchun konstruktor yaratamiz mana. Konstruktor. Xo'p, endi konstruktorda biz bu joyda console'ga biron nima deb yozaylik. Check refresh beradigan bo'lsa nima bo'ladi? Must call super constructor, ya'ni super constructorni, ya'ni super klassni chaqiring deyapti. Biz bu joyda super class mana bu. Ya'ni qaysi klassdan extends olsa, o'sha klass sub class hisoblanadi. Super deb yozishimiz kerak bu joyga. Mana super deb chaqirgandan keyin endi hech qanaqa xatolik bo'lmaydi. Bizda konsolni ochadigan bo'lsak, konsolimizda mana bitta refresh berib yuboraman. Mana app constructor chaqirilgan. Tushunarlimi? Mana app constructor turibdi. Xo'p, endi bu yerda rendering funksiyasi ichida aytaman, ya'ni mounting nimasini ko'ryapmiz, ketma-ketligini, qaysilar ketma-ketlikda ishlashini. Console.log app render. Mana app render. Mana app constructor va app render. Buni katta harf qo'yay. Va bu joyda component did mount degan lifecycle'ni yarataman. O'z lifecycle deganda faqat funksiyani tushunishlaringiz o'zi kifoya bo'ldi. Boshqa narsa emasda, funksiyalar ketma-ketlik ishlashi bu lifecycle'lar deyiladi, ya'ni Reactning sikllar ketma-ketligi. Bu joyda endi aytaman, console.log app nima deyman? Component did mount. Ko'radigan bo'lsak, bitta refresh beraman. Constructor, render va component did mount.
Xo'p, endi buni biz kelinglar navbarga berib ko'raylik. Navbarda render nichiga yoki shu joyini o'ziga yozamiz. Navbarda stateless functional component bo'lgani uchun shu joyini o'ziga yozganimiz kifoya hisoblanadi. Navbar va bu joyga render bo'ladi. Navbar render. Tushunali? Mana navbar chizdi. Qaraydigan bo'lsangiz, app constructor, app render va navbar render va app component did mount. Ya'ni did mount umumiy render o'z ishini yakunlangandan keyin ishlaydi. Ana render app component'ni render qiladi. Bu yerda mana to'liq render qilib bo'lgandan keyin, ya'ni bu joyda navbarga ham keladi. Navbar funksiyasi to'liq o'z ishini yakunlagandan keyin, ya'ni bu yerdagi umumiy render o'z ishini yakunlagandan keyingina component did mount'ga keladi. Endi biz counters'imiz ichida ham yozaylik, keling. Shu joyga ham yozaman. console.log counters render. Mana counter render deyman. Refresh beraman. Mana count konstruktor ishladi. Mana birinchi navbatda appning konstruktori ishladi va appning render ishladi. Mana ko'rgan bo'lsangizlar, navbar render va counters render ishlagandan keyin component did mount oxirida ishlayapti. Endi kelinglar yana ham ichiga kiramizda counterning ichiga ham xuddi shu narsani beraman. Mana counterning ichida ham xuddi shu narsani chaqirib qo'yaman bu joyga. console.log render. Mana counter render. Mana ko'radigan bo'lsangizlar, counter render 4 marta chiqdi, ketma-ket. Mana app constructor, app render, navbar render. Mana bu joyda o'zgartirib qo'yishingiz mumkin, agar bir nechta o'xshashlarni guruhga to'plash uchun. Mana 4 ta o'xshashmi? 4 tasini guruhga to'plab qo'ydi. Counters component ham counterni 4 marta chaqirdi bu yerda. Shu ma'noda. Demak, biz shu bilan componentning mounting, ya'ni yaratilish lifecycle'larini o'rgandik. Bu yerda birinchi ishlaydigan funksiya konstruktor, ikkinchi ishlaydigan funksiya render va oxirida ishlaydigan funksiya component did mount. Component did mount ko'pincha ajax so'rovlarni yuborishga juda asq otadi. Hali buni keyingi darslarimizda ko'rsataman inshaalloh. Xo'p, endi updating lifecycle'lar qanaqa ishlashini ko'rishimiz mumkin. Men buning uchun mountingda yozgan barcha kodlarimni o'chirdim. App componentida bu yerda yozaman component did update. Mana component did update funksiyasini va bu funksiya prev props keladi, prev props va prev state keladi, prev state. Prev props bu propsning oldingi qiymati, ya'ni o'zgarmagan props. Prev state bo'lsa stateing oldingi qiymati. Agar siz componentingizdagi stateni o'zgartirsangiz, bu joyda oldingi state kelishi bu prev state deyiladi. Bu component did update state yoki props o'zgargan holatda ishlaydi. Buning uchun nimaga o'tamiz va incrementni bosgan paytda stateimiz o'zgaradi, to'g'rimi? Increment degan funksiya keladi va bu funksiyani ishlatgan holatda bizning stateimizni siz set state bilan o'zgartiradi. Keling, buni bosgan holatda ko'ramiz. Mana 37 38-chi qator ishladi. Biz yozgan 37 38-chi qator kodlari. Prev stateni ko'radigan bo'lsak, bizda prev state countersimiz valuesi 0, to'g'rimi? Lekin bu yerda 1. Demak, prev bu oldingi, ya'ni stateing oldingi holati. A test bo'lsa test shu ko'rinishda turaveradi, chunki test o'zgarmadi, ya'ni prev props o'zgarmadi. Keling, endi propsni ham o'zgartirishga harakat qilaylik. Buning uchun men xuddi shu funksiyani olaman va buni ko'chirgan holatda counters componentiga o'taman. Counters componentamni qaranglar, counters componenta bizda stateless functional component. Shuni yodda tutinglarki, functional componentada Reactning lifecycle'lardan foydalanish imkoniyati yo'q. Biz hali hooks'lar haqida dars o'tamiz. Aynan o'sha hooks'larda React'da lifecycle'lardan foydalanishga imkoniyat yaratilgan. Hozircha biz React'da lifecycle'lardan foydalanishga, ya'ni funksional komponentni foydalanishga imkoni yo'q deb turaylik. Keyin hooks'larni tushuntirib berganimdan keyin inshaalloh lifecycle'lardan qanday foydalanish kerakligini o'rgataman funksional komponentda. Xo'p, endi biz class komponent yaratib turamiz. Yana boshqatdan CC qilgan holatda, mana CC class komponentimizning nomini yozamiz. Counters, to'g'rimi? Counters. Endi buni ochib tashlashim mumkin bittasini va biz bu joyda returnni to'liq ko'chirib olamiz. Mana returnni to'liq ko'chirib olamiz va bu joyga returnni tashlaymiz. Mana returnni almashtirdik. Endi bu propsdan keladigan ma'lumot, to'g'rimi? Buni ham olaman va renderning ichiga tashlayman. Oldiga konstanta ko'rinishda destructoring qilib yozaman-da endi. this.props. Props mana. Endi buni ham bemalol ochib tashlashim mumkin. Faqat komponentni import qilish qoldi xolos. Mana React'da import qildik va state'ni ochib tashlasam ham bo'ladi. Mana state kerak emas. Counters hammasi joyida ishlashi kerak, adashmasam. Endi bu joyga nima qilaman? Component did mount, ya'ni boyagi funksiyani olib kelib qo'yaman. Bu joydan ko'rishim mumkin component did update.
Mana boyagi narsani olib kelib qo'ydik. Preprops, prefstate. Shunday, mana company did update to'liq joyga keldi. Endi ko'radigan bo'lsak, bu yerga o'tib, bu nomini ham almashtirib olay. Upmas counters komponenti bo'ladi, to'g'rimi? Mana counters komponenti. Prefstate and preprops. Bu yerda prefstate yo'q. Ko'rgan bo'lsanglar, prefstate da hech narsa chiqmasligi kerak. Mana increment ga bo'ladigan bo'lsa, prefstate null. Ko'rdingizmi? Chunki state da hech qanaqa ma'lumot yo'q. Buni komponent components bo'limiga o'tib ko'rsak ham bo'ladi, reactive toolsni. Mana counters ga o'tadigan bo'lsak, bizda state degan joy yo'q. Mana rendered by bor va nima bor? Props bor. O'shaning uchun state ni bemalol o'chirib tashlasak bo'ladi. Demak, bunga birinchi keladigan obyekt pref props, ikkinchi keladigan obyekt bu pref state. Endi bundan foydalanmaymiz va pref props ni o'zidan foydalanamiz. Refresh bergan holatda boshqatdan o'taman va increment ni bosaman. Mana buni qiymatini ko'rgan bo'lsanglar 1, to'g'rimi? Lekin counters ga kelayotgan qiymat mana bu joyda birinchisi 0, ya'ni bu pref props hisoblanadi. Endi shu joyda joriy props ni o'zini ham chiqaraylik. Kelinglar, console.log counters current props, ya'ni joriy props. Buni nima qilib chaqiraylik? this.props deb. Mana bizda hozir joriy props va eski props turibdi. Endi qiymatlarni ko'radigan bo'lsak, increment ni bosaman va bu joyda mana buni ochaman. Counters ni ochadigan bo'lsam, birinchining qiymati, ya'ni bu prep props da array ning counters ning birinchisining qiymati 0. Agar buni ochadigan bo'lsam, kechirasizlar, proto bosilib ketdi. Ya'ni current props ni ochadigan bo'lsam, mana value 1. Ya'ni bu o'zgargan qiymat, nariyoqdagi prep props esa o'zgarmagan qiymat. Xo'p, endi biz updating ni life cycle qanday ishlashini tushundik degan umiddaman menimcha. Bu yerda render birinchi ishlaydi va component did update undan keyin ishlaydi. Kelinglar buni yana ham isbotlashga harakat qilaylik. Counters render. Mana counters render. Endi qolib ketdi. Counters render. Buni ko'radigan bo'lsak, mana increment ni bosaman, birinchi counters render chiqdi, ko'rdinglarmi? Demak, component update bo'lgan payti counters render chiqadi va undan keyin component did update ishlaydi. O'z aslida bizani mavzuyimiz component life cycle degan bo'lishi kerak. Men React life cycle deb xato qo'yganman, sizlardan uzr so'rayman. Component life cycle deyish sababi chunki bu faqat komponentning life cycle, ya'ni komponentning hayot sikli hisoblanadi. Ha, endi davom etamiz. Endi keyingi bo'limda component will unmount, ya'ni unmount bo'lganda, ya'ni komponentani yo'q qilgan payti ishlaydigan life cycle ni ko'ramiz. Life cycle metodlarini ko'ramiz. Xo'p, buning uchun biz component did update ni endi to'liq o'chirib tashlayman bu joyda. Endi biz counters komponentiga o'taman. Mana counter komponentiga o'taman. Counter komponentini ko'radigan bo'lsanglar, bu ham functional komponent, ya'ni stateless functional komponent edi. Esdaringizdami? Functional komponent. Stateless functional komponent, ya'ni statega ega bo'lmagan functional komponent. Xo'p, endi buni ham biz class komponentiga o'tkazishimiz kerak, ya'ni bu yerdagi delete button bosiladi-ku. Aynan o'sha delete button bosilgan payti mana shu joyda component will unmount degan metodni ishlatamiz. Xo'p, buning uchun endi CC qilib yana class yaratamiz. CC va counter deyman mana, counter. Bittasini o'chirib tashlayman boyagidek va bu joyda returnni to'liq ko'chirib olib kelaman. Shift ni bosib turgan holatda mishkani oxiriga bosasiz, shu bilan ko'chirib olsangiz bo'ladi buni. Oson yo'li. Mana returnni ko'chirib olib keldim va bu joydagi funksiyalarni ham ko'chirib olib kelaman mana. X state kerak emas bizaga. Va bu joyni nolga olaman. Nimaga konstantni olmayotganim tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Chunki biz klassda turibmiz. Klassda konstant taqib e'lon qilish shart emas. Endi bular props, to'g'rimi? Buni olaman endi. Mana oldim va renderni ichiga chaqirib qo'yaman xolos. Konstanta tashab this.props. Mana mana tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Endi tepadagini ochib tashlashim mumkin va komponentni import qilib qo'ysam bo'ldi. Xo'p. Import component from react. Mana react. Endi bu joyda counterni ko'rmayapti, sababi this props bo'lish kerak edi. Props counter. Chunki bu alohida bo'lyapti, faqat renderda ishlayotgani yo'q bu funksiya. Counter value. Format number get page class. Endi bu joyga nima qo'yardik? This qo'yardik, esingizda bo'lsa. This. Mana. Adashmasam hammasi joyida endi. On increment, on delete va counter propsdan kelyapti. Xo'p, endi buni chizyapmi yo'qmi boshida ko'raylik. Mana dasturimiz ishlayapti ekan. Delete ni bossa, delete hammasi ishlayapti. Xo'p, endi biz bu joyda life cycle dan foydalanishni ko'rib chiqamiz. Bu joyda aytaman.
component did yo component will unmount kechirasizlar component will unmount ya'ni componentning unmount qilishidan oldin mana bu will degan oldin degan ma'noda kelyapti ya'ni kelasi zamonda xo'p bu joyga yozaman console keling shu komponentga nimasini chiqarib qo'yaylik yana bitta narsa chiqarib qo'yaylik bu qaysi komponent ekanligini bilish uchun this.props.value yo'q counterni chiqarib qo'yaman counter this.props.counter ya'ni bu joyda counterning qiymati umumiy chiqib turadi xo'p endi buni qiymatini oshiraman mana 2 bo'ldi qiymatini oshiraman va delete ga bosaman qarang delete bo'lgan payti nima bo'ldi mana unmounting component ya'ni shu komponentani yo'q qilib yuborish payti ya'ni dumdan o'chirib tashlayotgan payti ishladi mana buni 1 2 buni 3 qilaylik keling qiymatini ko'rish uchun mana 3 ni bosadigan bo'lsam bu yerga 3 keldi id 4 bu yerga bosadigan bo'lsam 2 keldi va id 3 buni bosadigan bo'lsam 1 keladi va id 2 aynan o'sha narsalar biz o'tgan hamma narsa reactning life cycle'lari ya'ni hayot sikllari hisoblanadi bu komponentaning life cycle deb tushunsak ham bo'ladi mana shu bilan bugungi darsimiz ham o'z nihoyasiga yetdi react life cycle'lar haqida bilimga ega bo'ldingiz degan umiddaman va sizni keyingi videoda albatta kutib qolaman kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang agar siz kanalda yangi bo'lsangiz doimgidek